Сіз Лондоннан BBC барномасын тыңлап тамаша қылмақтасыз. Күннің басқа хабарлары. Фарьобта күшлі жаңбыр оқбаттағы тошқын туфайлы 5 бала құрбан болды. Махалли расмиларға көрі, балалардан 3 нафары жасадыны ахалы судан чықарып алған ва 2 бала ханыз бедерек. Силоблар онлап уйны вайрон қылған. Britaniya bosh vaziri Boris Johnsonning aytishicha, Buyuk Britaniya Hindiston bilan mudofaa sohasidagi yangi hamkorlik, jumladan harbiy uchoqlar texnologiyasi bo'yicha bitimni imzolagan. Dehlida so'zlagan janob Johnson shuningdek, ikki tomonlama erkin savdo bitimini shu yil kuziga qadar ishlab chiqishga farmon berganligini aytdi. Shu bilan birga u hindistonlik hamkasbi Narendra Modi bilan Ukrainadagi urushni to'xtatish zarurligini muboisa qilishgan.